Sankt-Peterburg dagi hamyurtlarimiz uchun Yevropa standartlari bo'yicha xizmat ko'rsatadigan klinikani tavsiya etamiz. Mazkur klinikada siz stomatologiya, urologiya bo'yicha muolaja olishingiz mumkin. Tish kasalliklarini samarali davolash, briket va aylinerlar bilan tish to'g'irlash, kirurgiya, implantatsiya, suyak o'stirish va turli zamonaviy materiallardan tishlar qo'yish kabi xizmatlar klinikada mavjud. Eslatib o'tamiz, xizmatlar litsenziyaga ega va oliy toifali shifokorlar sizning xizmatingizda bo'ladi. Ma'lumot uchun ekrandagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Mavzuni sizni hayron qoldiradigan Qo'shma Shtatlarni urushni qanchalik yaxshi ko'rishini isbotlovchi fakt bilan boshlaymiz. 24-noyabr kungi Turkiyaning Anadolu agentligining axborotiga ko'ra, Qo'shma Shtatlar Isroil G'azoda olib borayotgan urushni, ya'ni qirg'inning 1/3 qismini qoplab berayotgan ekan. Bu degani Amerika Qo'shma Shtatlari Isroil armiyasi uchun Sahalni har kunga g'azodagi qonli yurishiga 270 million dollar pul beryapti degan gapdir. Endi mavzuni asosiy qismi Isroil armiyasi Sahalni Isroil xalqi bilan birga dunyoga bergan dahshatli va'dasi haqida so'z yuritamiz. Isroilning Yerusalem Post agentligini bildirishiga ko'ra, Isroil mudofa vaziri Yoav Galant Isroillik siyosatchilarni to'g'riroq Knessetni tinchlantirish uchun 24-noyabr kuni sensatsion bayonot bilan chiqdi. Unda Yoav Galantni rasman ma'lum qilishiga ko'ra, G'azo sektori bo'yicha Hamas bilan imzolangan tinchlik bitimi bu vaqtincha tanaffus sanaladi va Isroil G'azo sektorida mag'lubiyatga uchragani yo'q. Shuningdek, Isroil armiyasi Sahal Isroil xalqi oldida pauza o'z yakuniga yetgandan so'ng G'azo sektorini 2 oyning ichida kulini ko'kka sovurishga ont ichadi. Yoav Galantni bu gaplaridan keyin shuni tushunish mumkinki, Isroil dunyoni turli nuqtalarga dan g'azodagi uni sharmandaligi sabab tarqalayotgan xabarlardan g'azabga keldi. Bilmaganlar uchun eslatma, Al Arabiyani qayd qilishiga ko'ra 24-noyabr kuni Isroilga Misr xavfsizlik xizmati vakillari Isroil ozod qiladigan asirlarni Misrga olib ketish uchun tashrif buyurdi va 24-noyabr kuni Isroil bilan Hamas o'rtasida imzolangan 4 kunlik tinchlik kelishuvining birinchi qismiga kirishildi. Al Arabiyaga ko'ra Isroil va Hamasni pauzada turgan urushi 28-noyabr kuni yangidan start oladi. Sababi bitim muddati o'sha kuni o'z yakuniga yetadi. Haytgancha Isroillik siyosatchilar va hukumat tepasidagilar allaqachon Netanyaxuni istifo berishini talab qilmoqda. Isroil milliy xavfsizlik vaziri Itamar Ben-Gvir esa 24-noyabr kuni Binyamin Netanyaxuni qo'rqoqlikda ayblab, hatto uni Turkiya so'rayotgan Gaga sudiga topshirishni ham taklif qildi. Boyisi, G'azodagi qirg'inni birinchilar qatorida qo'llab-quvvatlovchi Isroil milliy xavfsizlik vaziri Itamar Ben-Gvirga ko'ra, Netanyaxu urushni Hamasni butunlay yo'q qilib, keyin to'xtatishga va'da bergan. Biroq, u kutilmaganda Oq uyni bosimi bilan harbiy harakatlarni to'g'riroq tinch aholini qirg'in qilishni to'xtatib qo'ydi. Bu esa Isroil ichida, ayniqsa hukumat vakillari orasida, xuddi dunyoning boshqa hududlaridagi kabi haqiqiy mag'lubiyat o'laroq qabul qilinmoqda. Isroillik ekstremist vazir Itamar Ben-Gvirni 24-noyabr kuni Yenetga aytishiga ko'ra, Netanyaxu gumanitar yo'laklarni ochib, u yerdan aholi vakillarini chiqib ketishiga imkoniyat yaratib, juda katta xatoga qo'l urdi. Ben-Gvirga ko'ra, nimaymish, endi Hamaschilar o'sha yo'laklar orqali G'azoni tark etadi. Bundan kelib chiqadiki, Isroil milliy xavfsizlik vaziri Itamar Ben-Gvirga ko'ra, G'azoda genotsid davom etishi kerak. Mana Isroil tepasida kimlar va qanday qarashli kishilar vazir lavozimiga tayinlangan. Endi Isroil armiyasida 24-noyabr kuni e'lon qilingan nogironlar haqidagi axborotga to'xtalamiz. The Times of Israel'ning qayd qilishiga ko'ra, urush boshlangan 7-oktyabr kunidan e'tiboran Sahal tarkibida harakat qilgan 1600 nafar harbiy nogiron deya tan olindi va o'sha 1600 nafardan 400 nafari hatto hozir ham harbiy shifoxonada davolanmoqda. The Times of Israel'ga ko'ra, G'azoga bostirib kirish va sektorga hujumga o'tish Isroil armiyasi safida bo'lgan harbiylar orasidan nogironlarning ko'payishiga olib keldi. Bunga
o'z navbatida Isroil armiyasini G'azoga yurish qilishga tayyorgarlik ko'rmagani sabab bo'ldi. Qaytgancha tinchlik bitimi imzolangani bilan tomonlar bir-biriga o'q otishni to'xtatgani yo'q. Isroilni Livanga tunda amalga oshirgan hujumiga javob sifatida 24-noyabr kuni tongda Hizbulloh Isroilga bir vaqtning o'zida 48 ta raketa yo'lladi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.